assalomu alaykum aziz yurtdoshlar mening ismim hikmatullo men target education o'quv markazining onlayn ingliz tili speaking kursida o'qiyman o'qituvchim avaz botirov hmm, speking chiqarishda shodomiy sistemadan foydalanib o'rgatadilar bu sistema haqida fikrim juda yaxshi a'lo darajada boshlangan paytim speking umuman yo'q edi i hozir mana ikki oy bo'ldi o'rganaman gapirishni boshladim nima uchun target education o'quv markazini tanladingizga shu savolga javob chunki bu target educationni uh, kor man avvaldan bilardim ko'rib kelaman va internetda ko'rganman qaysi jihatlar uh, sizga yoqadi aynan jihatlari hammasi sodda yaxshi qulay hamma narsasi o'sha hmm, o'qituvchingiz dars o'tishi qoniqtiramin javob albatta qoniqtiradi chunki dars jarayonida sodda sodda qilib tushuntiradilar har bitta o'quvchiga tushunmagan joylariga sodda sodda qilib alohida alohida tushuntirib beradilarsistema yoqdimi albatta yoqdi aynan shu sistemani man qidirib yurgan edim va mana shu sistemani o'rganyapman aynan qaysi jihatlariga shu savolga javob aynan jihatlari juda ko'p misol uchun sodda sodda qilib tushuniladi yani, o'rganiladi unaqangi qiyin jihatlar ko'rmadim hali shu rahmat